Salom do'stlar, men Vektor va ot bilan bugun zombilarga qarshi o'ynaymiz. Zombilar 3 fazadan iborat bo'ladi. Oson, o'rtacha va juda ham qiyin. Va biz birinchi fazani qilamiz bugun. Qani, tayyor bo'lsangiz 1, 2, 3 va ketdi. Let's go. Mana do'stlar, ot qaysi biri meniki edi? Ha, bunisi edi. Yaxshi. Ichini ochamiz. Yo, shuncha narsa. Yaxshi, kiyib olamiz. Hammasini o'zing tayyorladingmi? Ha, tayyorladim. Ha, unda yaxshi, hammasini olamiz. Boshlanishga bloklarni olamiz. Yo'q, o'lib qolsam bittasini olaman. Yaxshisi. Keyin kamon, kamonning o'qlari, qilich, bitta kirka, keyin oltin olma. 32 ta yarmi va buni ozgina ol. Shajaraka, qarmoq va chiqdik. Sen chiqib oldingmi? Ha, men chiqdim, Vexuraft. Zombi o'tib ketdimi mana? Soldi basharasiga, sol. Hu, o'ldirdik, yaxshi. Yurchi. Mana shu taraflarga yur, qalamizga boramiz, yaxshi. Yaxshi. Bu yerda richak olamiz. Dastakni bos. Bos dastakni. Va shu yerdan richak olma. Voy, kirdik. Endi bu yerdan zombilar kirib olmasligi uchun eshikni yopib qo'yamiz. Hop, yaxshi. Suv, non olamiz bitta. Hop. Ikkita olar edik. Qorin och edi-ku. Qani, tepaga chiqdik. Hop, hop, hop. Voy. Shoshilib ketdim. Kiyim u o'lib qolganimizga kerak. Ha. Qara zombilarni. Ha, ketdi. Sen qayerdasan? Mana oldingdaman, qara. Hozir. Tepadasanmi? Yaxshi. Bitta water drop uchun suv. Ha. Hozir suv olib olay. O'zingga ham kerakmi? Yaxshi, ol. Davay, chiqdik. Hop. Yana tushib ketmasa. Ha. Ana. Shunchasi. Voy, voy, voy. Yo'q. Voy. Seni ancha quvlashyapti. To'xta, hozir men boraman. Come on. O'tirolma. Va biz ham tushdik. Hop, yordamlashaman. Hop. O'l yaramaslar, hammang. Tentaksanlar, o'l. Bir tiyinga qimmat zombilar. Hop. Solaman. Ishlang yaxshimi? Yo'q, yomonda. Ha, yomon, menda ham, meni ham solishyapti. Oltin olma yeb olamiz. Urdik, urdi. Hop. Yaxshi. Buncha ko'p bo'lmasa-ya bular. Sog'lik. Qani? Qaysi tarafdasan? Hozir yoningga boraman. Yo'q, bitta zombi bor ekan. So'ng menga qarshi chiqyapsan. Hozir. Sen bizning yashirin bazamizdasanmi? Hozir o'sha yerda topaman. Bu zombi qaranglar. Soldik. Sen desam, qalamizdamisan? Kamiga shu yalmog'iz yetmay turgandi. Qalamiz ichiga kirishga yo'l qo'yma. Sol, sol. Yaxshi, Vener. Boshqa zombilar yo'qmi? Ha, borda. Unda bularni ham topishimiz kerak. O'tirolmay yeb olamiz. Hozir men ham kiraman oldingga. Sen ko'plab non olyapsanmi? Ha, qoringa kerakda. To'g'ri aytasan, men ham bitta olib olaman. Ot zo'r. Ot, endi qayerga boramiz? Zombi! Ot seni kelishmoqchi senga. Solaman. Solaman, solaman. Solaman. Hop. Solaman. Kuningni ko'pga sug'uraman. Shuncha seni quvlashyaptimi? Voy voy, men qolmadi deyarli desam, bu yerda ancha ko'p ekan. O'ldiramiz hammasini. Qochdik. Qochdik, qochdik. Yo'l bo'lmasam maxfiy joyimizga kiramiz. Qidir, kichkina uyda bezalgan bo'ladi. Yaxshi. Topdik. Kirdik. Hop. Qani? Zombi kirib oldi. Sol. Sol. Ur, ur, ur. Yaxshi. Sen meni uryapsanmi? Kechir. Mayli, hech qisi yo'q. Chiqdik. Oh. Meni itardingmi? Mayli. Zombilar o'ldiraman. O'zi tushmoqchi edim. Orqada ko'p ekan-ku. Voy voy voy. Hop. Sol. Sol. Soldik. Soldik. Do'stlar, biz maxfiy xonaga kiryapmiz. Soldik. Do'stlar, ikkinchi qismda ko'rishguncha.